2019 yil. Qop-qora. Eng qizig'i tonirovka ruxsatlariga esa bor ekan. Yurgani qancha 19. 47. 2017 yil. GK2 svetda. To'rt yumshoq yangi baloni bor ekan. 2017 yurgani qancha? Qop-qora. Yurgani qancha buni? 80 ming kraskasi. Toza. 2019 yil rangi oppoq, 3-chi paysa. Xo'p, zavas ko'zim diskasi to'rt yumshoq yangi baloni bilan. Yurgani qancha buni 19? 62 ming toza. Dablesovkalarni ham chiroyli nikl qilib qo'yishibdi. To'rt yumshoq baloni zavas ko'z diskada turibdi. 2018 yurgani qanchaki? 84 ming kraskasi toza. Mehrganlarga. Bu 3-chi paysami, avtomatmi? To'g'ri avtomat. Xo'p, zavodsko diski o'zgartirilgan 17 li chiroyli sakka diski qo'yilgan ekan, yumshoq baloni bilan. Xo'p, ashki holati yaxshi. Odamlardan o'tiribdi. Xo'p, qimmat chixol taqib aytaman. Tayyorga ruxsati ham bor. Tayyor. Xo'p, assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan sifat uzat menejerjon. Do'stlar, bugun Farg'ona moshina bozoridan egalar ruxsat bergan asosan jentralardan hamda Lacetti ko'rsatganman. Kanalda yangi bo'lsangiz albatta obuna bo'lib, like bosishni sizda xolaslarga yoqadigan video bo'ldi degan umiddaman. Videoni ko'ringlar, yana bir bor qaytarib o'taman. Like bosib, kommentariyangizni fikringizni qoldirasiz, o'qib chiqaman. Xudo xolasa vaqt topib, hammaning kommentariyasini o'qib chiqaman. Nexikilardan ham ko'rsatganman, TikTokdan kommentariyada yozganiga Nexikni ham ko'rsating degan obunachilarimizga hamda Lacetti Gentra'ni asfijit bo'lgani bor, narxi juda ham arzon, 80 ming yurgan videoni ko'ringlar. Qani boshladik. Bo'ldi tushunarli aka, kechki soat 7:00 akasingiz yozdim, yetkazib beramiz, telefoningizga qarab turasiz. Sog' savdo internet magaziniga tashrif buyurdik. Haqiqiy toza-toza gener kashlamiz, protein, aminokislota, soch soqol o'stirishga mana vitaminli shampularimiz bor, mezolar apparatlari, biotin, zink vitaminlari. Yosh yiqilib ichib chekib qo'yayotganlarni to'xtatish uchun ham urug'lik jihatdan aka, shamollashib bo'lganligi asal pastlarimiz, farzandli bo'lmayotgan akalarimizga mana tribulslarimiz bor aka, hamda erkak va ayol maza qilib dam olishim aytgan bo'lsa, mana bunday soft gellarimiz va soft spreylarimiz bor. Ancha narsa yangiliklar kiritilibdi. Bemalol hoziroq mana shu nomerlarga qo'ng'iroq qilib, mahsulotlarni zakaz qilishingiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, Farg'ona moshina bozoridan Captiva qidirgan obunachilarimizni ko'ringlarchi, oxirgilaridan. 2017 yil. GK2 svetda. To'rt yumshoq yangi baloni bor ekan. 2017 yurgani qancha? 19 ming. Ha, 69 ming. Ashlan balat eshitdi, quloq ham ketdi shekilli. Xo'p, ashkalar yaxshi bo'ylari, ko'shak fabrin. Odamlardan bo'ylari laminat esa bor ekan. Lebomi kovri tashlangan, sizdan ko'sha bar. Avtomat korobka. Xo'p, AU sistemalar radnoy, dug'zonni klimat kontrol, kruiz kontroli bor. Tap-tap-tap bu o'ziniki. 7 o'rindiqlik ko'sha salon. Barlari bilan sigana bagrev, avtomat. Bunga generalni bo'ladimi? Bunga bo'lgan aka, to'plari bor. Yangi o'yinlar bor. Xolasa farmini, to'plari zavodsko, zadniy kamera. Xo'p, patronniklari 3 ta 35 tali shekilli. 30 tali, ha? Yo, bittasi yonboshlasa qo'yilgan ekan-da. Turishtirmaga tegilmagan. Bu qancha yuradi to'ldirsiz? 200 yura. 200 yura. Shunaqa. Ho, orqa shkalar yaxshi. Bo'rlarda laminatgacha turibdi. Eka koja, Akfa Prim. Bo'rlari ham koja. Polning koja salon 7 o'rindiqlik. Salon holati. Bali 2 to'rligidan ha bu motor, ha? 2 to'r. 2 to'r kamerasi qotidan tabu. GG2. 2017 69 ming yurgan. Xo'p, 2 to'r motor abiyoma do'stlar. Gidravlik abis, 550 dollarlik injektor metani bor ekan. 2017 69 ming yurgan kraskasi toza. Injektor metanlari bor, 330 ta temir metani bilan. Puli nechta pul? 24 ming. 24 ming kami bor. Kelishamiz olasiz. Deva barter bo'ladi. Bank xosi bo'laveradi. Yo'q, bank. Faqat naqdga. Variantga chiqmaydi. Yo'q. Telefon nomeringiz? 576 576 90 lik 98 98 lik 00 11 11 bozoringiz bersin, katta rahmat.
Assalomu alaykum musofirlar yurgan aziz yurtdoshlar. Sizlarga Moskva va Sankt-Peterburg shaharlaridan O'zbekistonning barcha viloyatlariga ishonchli yuk tashish xizmatini taklif qilamiz. Agar jo'natmoqchi bo'lgan yukingiz 50 kilodan ko'p bo'lsa, yashab turgan manzilingizdan olib, O'zbekistondagi uyingizga kafolat bilan dostavka qilib beramiz. Xizmatlarimiz litsenziyalangan. Jo'natmoqchi bo'lgan yukingiz Moskvadagi yoki Sankt-Peterburgdagi skladimizga yetib kelgandan keyin, uni taroziga tortib, upakovka qilib barcha kerakli hujjatlarni va garantiya talonini qo'lingizga beramiz. Batafsil ma'lumot olish uchun ekranni ko'rib turgan nomerlarga telefon qilib bilib olishingiz mumkin. Aziz do'stlar, ko'ringlar, chin X3ga qiziqqanlar, Farg'ona mashina bozoridan tuzaymisan? Ishlari yaxshimi? 2018-yil, rangi oppoq. Yurgani qancha buni? 80 ming. Kraskasi? Toza. Xo'p, tutta yumshoq balona bilan shumga o'ganagan. To'rilishiga shumga ekan. Xo'p, yaxshi holat, yaxshi akfa brend. Ademlardan bak upravlenie deflektor qo'yilgan, torpeda qoraytirilgan. Lium, kubrik, zench kozavasko, bar, korobka mexanika, ovoz sistema radnoy, aerobak. Salon holati joyida. Kaput, bagaj. Bu yerga generalni qilib berasizmi? Ha, 1 minutda Murod, o'sha ola. Xo'p, savachovlar, yaxshi farolardan to'tdi yumsha yangi baloni bor. Stop, mer stop qo'yilgan. Bu 65 tali temir metani, zapaskasi undan. Chevrolet brand. Bu radarga tushmaydi, nomerda ekan, aka. Xo'p. Orqa shubkasi yaxshi, akfa brand. Sizdan chiqib zavas ko'ra. Ana salon holati. Motor xadovida xizolat aka. Bun. 1.5 motor, gidravlika, ABS, yaxshi akkumulyator qo'yilgan, konditsioner, 3-chi pakana reduktor. Xo'p, 2018 80 ming yurgan kraskasi toza, 4-ta eshik shumka, lilium kubrik, xullas minishga tayyor ekan. Puli nechta buni? 7.5 ming. 7.5 kami bor. Kelishamiz doras. DOE barter bo'ladi. Bankdan qilib berasiz. Telefon nomeringiz? 98lik 776 576 22-25 aka bozoringiz bersin, katta rahmat. Aziz do'stlar, Farg'ona mashina bozoridan jantrani ko'ringlar, 3-chi paysda. 2019-yil. Qop-qora, eng qizig'i tanirovga ruxsatlargacha bor ekan. Yurgani qancha? 9. 47 ming. 47 ming yurgan. Xo'p, 3-chi paysda o'zining zavodskoy diskasi, 4 tumsha yangi balona bilan 47 ming yurgan ekan. Pultlari bor ekan. Tanirovga ham ko'rinadigan umiddaman. Ux, AMG rul star stopmi? Oy-ey. Hozir o'tirib olib obzor qilamiz buni. Xo'p, tonirovkasi bor, akfa print xromligidan. Polni bo'rlari esa akfa print. Pak upravleniye. Lilium yo'q, kubrik tashalgan. Avtomatik sistema o'zgartirilgan, daj moslashibdi ham buni. Yondirib qo'yibdi, AMG rul qo'yilgan, star stop mashinamiz. Avtomat korobka, sedan abagrev, labo abagrevigacha bor ekan, torpeda ustida ko'zga qoplangan. Zadnik kamera bo'lgan ekan, ichib bo'lgan ekan sizlar. Xo'p, kaput, bagaj. Generalni qilib berasizlar menga? O'zidan nomlaydi-da. Egasini o'zidan. Shunga o'lmagan. 2019 birkasi. Mana salon holati. Mashina ishi bu qo'ygan. Tayyorlikka hali ruxsat necha oy bor? 10 oy bormi? Yaqinda olyapsan. Xo'p, savachovlar yaxshi farolardan turib. To'rt yumshoq balon qo'yish kerak. Stop zavodskoy. Gentra Chevrolet brand. Xo'p. Zapaskasi ham yangi turib degan balon kulish damkratlari bilan. Benzinni yuribsizmi? Bu Farg'ona qaytini mashinasi aka. Tashladi mashinasi. Xo'p, orqa shubkasi yaxshi. Bu yerlari uchkalargacha akfa print qilib qo'yishibdi. Balonlari. Mana salon holati yana albatta ko'rsatdi. Star stop, AMG rul qo'yilgan, torpeda tonirovka bo'lgan. Generalni o'z beraman desa aka. Generalni o'z beraman, egasini o'zidan. 1.5 motori, gidravlika, ABS, Atlanta akkumulyator, konditsioner, bitta gaz kamangan pultda signallarigacha bor. Xo'p, 2019 46 ming yurgan kraskasi toza. Benzin puli nechta? 13800 tushgan. 13800 kami bor. Kelishamiz do'stlar. Deb o'y bartir bo'ladi. Yo'q. Faqat naqd pulga. Bankga olsangchi. Bankga ham bo'lmaydi. Faqat naqd pulga. Xo'p, telefon nomeringiz 91-128 5353. Bozoringiz bersan, katta rahmat. Sog' bo'ling. Do'stlar, jantaraning 3-chi paysasiga qiziqqanlarga ko'ringlar-chi.
2019 yil rangi oppoq 3 pozitsiya. Xo'p, zavod ko'zim diskasi to'tta yumshoq yangi baloni bilan. Yurgani qancha 19? 62 ming toza. Behajol. Gazlari bor. Xo'p. Shunga o'mangan, abshik holati yaxshilangan joylari yo'q. Va ko'p problemga ledovim yo'q, kubri tashlangan, qimmat chexol taqilgan. Bar avtomat korobkaviy sistema radno aerobak yangi tablodan. Tarbeda ustiga go'sha tashlangan. Qimmat kubri tashlangan ekan. Yaqin, magash. Benzin durusmi aka? Gazi bor. Injektormi? Prosto. Xo'p, savachonlar yaxshi, parollardan o'tiribdi. Dutdimsha yangi balon bor ekan. Optra fara qo'yilgan 100 dollarlik. Arxoinamizga tanirovka ortilgan. Generalni qilib berasizmi? Generalni bo'laveradi. 100 ta temir metani. Zabaskasi yangi turibdi, degan balon kirishda ham qaratadi. Tanirovka ruxsati bor. Tayyor. Xo'p, yangi optra farasi. Xo'p, bu tomonda orqa shukasi yaxshi, fanerlar tanib. Aka Lacetti bor. Qorasida. Xo'p, aka favorit. Verlari go'sha. Aytganimda sizga qimmat chiqib taqilgan, salon holati. Xullas, mashina tayyor ekan, faqat minish kerak ekan. Aka kimdan bu? Aynan kana. 1.5 motor gidravlik abiz, yaxshi akkumulyator qo'yilgan, konditsioner, reduktor yaxshisidan. Xo'p, 2019 65 ming yurgan kraskasi toza. Puli nechmi buni? 13 ming. 13 ming kami bor. Kelishamizda olasiz. Devor bartir bo'ladi. Bo'l. Dehqonchilik o'zingizmi? Ha, o'zim nomim. Egasini o'zidan ekanda to'lasan. O'zim nomim. O'z nomingizda. Devor bartir bo'ladi, faqat pulga emas. Devor bartir bo'ladi. Bartir ham beraveradi. Bank bo'lsa beraveradi. Bo'laveradi. Fartini kelishaveramiz. Telefon. Telefon nomeringiz? 94lik 130-0116. Bozoringiz bersan, katta rahmat. Do'stlar, ko'ringlar, Farg'ona mashina bozoridan Nexus chiqadiganlarga, mexanikasiga qiziqqanlarga 2018 yil rangi oppoq. Oldi oblisovkalarni chiroqni nikl qilib qo'yishibdi. To'tta yumshoq baloni zavodskoy diskada turibdi. 2018 yurgani qancha aka? 85 ming. 85 ming toza. Qutlari bor. Shunga o'magan. O'zir ko'rdingiz. Shunga vazining bilib ko'rdingiz. Xo'p, ashk holati yaxshi. Adamlardan aytayda, set qo'yib qo'yishdi. Bako pravleniya lelolom, kovrik. Sizdan chiqol zavodskoy bar. Korobka mexanika va sistema radnoy. Tarpeda ustiga go'sha qoplangan. Yerlarga dashi nikel xrom qilib qo'yilibdi. Salon holati joyida. Yabut, bagaj. Aka, bunga generalni chiqadimi? Chiqadi generalni. Xo'p, to'tta yumshoq baloni bor. Yangi. E, bu aparlini egani bu. Generalni bo'lmas ekanmi? Xo'p, 90 ta temir metani. Zapaskasi unda yangi bo'libdi. Chevrolet brand, LT mexanikasidan. Tomonni orqa shukasi yaxshi, fanerni tanib. Sizning chiqib o'zamiz, holati yaxshi. Assalomu alaykum. Bo'ldi aka, bo'ldi. Ha, unimi? Bo'ldi, bir minutda mashina olib o'taman aka. Uzram. Xo'p, 1.5 motor, gidravlik, ABS, Atlant akkumulyator. Yaxshi reduktor qo'yilgan, konditsioner. 2018 84 ming yurgan kraskasi toza, gazlari bilan pultlari bor, padargaga. Puli nechmi buni? 8 ming. 8 ming kami bor. Yo, kami bor. Kelishamiz do'stlar. Devoy bartir bo'ladi. Fortunadan bank olaveramiz. Afarlini qilamiz. Telefon nomeringiz? 90lik 730 7112. Bozoringiz bersin, katta rahmat. Ustoz, Farg'ona mashina bozoridan Nexus qidirganlarga ko'rilyapti. Gikiki svet. 2018 yil. To'tta yumshoq baloni 14lik o'zining zavodskoy diskasiga. Yurgani qancha? 84 ming kraskasi toza. Behijola. Xo'p. Shunga o'magan. Abshik holati yaxshi, fanerlardan. Bu minishga tayyorgina gazlari bilan tayyor. Gazlari bilan lelolom ko'brigi yo'q. Sizdan chiqol zavodskoy bar. Korobka mexanika va sistema radnoy. Tarpeda ustiga go'sha qoplangan. Xo'p. Kaput. Bagaj. Emulyator turibdi, gazlari bor. Podsvetkalar qo'yib qo'yibdi. Xo'p, tarbet ostiga podsvetkasi bor.
Ezgar pullari bor, podarkaga. Bo'lavora. Xo'p, stoplari zavasku, to'rtta yumshoq yangi baloni, 90 tali temir metani. Zapaskasi ham yangi turib turgan balon kulishda ham kiradi. Holati yaxshi. Xo'p, generalni bo'ladi? General, generalni chiqora. Bu yerlarga dasha. Nikin taqib qo'yib deganmiz. Xo'p, orqa shukasi yaxshi. Adamni tinib turibdi. Salon holati yaxshi, vatsiyatga ko'rinib turibdi degan umiddaman. Aka. Xo'p, Brubesh motori, gidravlik, ABS, dekord, koreyska akkumulyator qo'yilgan, 3-chi paketlar, doktor, konditsioner. Xullas, mashina faqat minish kerak ekan. Generalni chiqarib bergan. Aka, buni puli nechta? 8 ming aka. 8 ming kami bor. Kelishamiz dolas. Devoy bartir bo'ladi. Bank xosa bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 90530 bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Do'stlar, ko'ringlar, Farg'ona mashina bozoridan 2016-17 yil Cobalt so'raganlarga 3-chi paysami, avtomatmi? To'g'ri, avtomat. Xo'p, zavodskoy diski o'zgartirilgan 17 li chiroyli 8 diskga qo'yilgan ekan, yumshoq baloni bilan. Yurgani qancha 17? Yuring. 84 ming bo'pti. Xo'p, ashki holati yaxshi. Adamlar tinmoq turibdi. Makob problem yo'q, lekin kovrik. Sizdan chiqqan zavodskoy bar. Avtomat korobka, u sistema pioneriga o'zgartirilgan. Pullar ham bor ekan yomonidan. Bu pul tush Cobalt-nikimi? Aka? Yo'q. Nariginikida mi? Nexus tushdikmi? Mana aka. Generalni bo'ladi menga. Generalni bo'ladi. Bagajda. Ochib beraman aka bagajni. Kraskalar toza, behazolar. Bo'ldi. Stop zavodskoy. LTZ avtomat korobkasidan. Generalni bo'ladi, oformleni ham bu. Xolasi oformleni, xolasi firma nomerli bo'lsin, ishlanishli. Putyovka bilan yuraveramiz aka. Xo'p. Zapaskalari yangi turibdi ekan. 90 tali temir metani, stoplari zavodskoy. Xo'p, ashki holati yaxshi orqasi. Sizning doxtishigi yo'q. 300 dollarlik pioner avi sistema qo'yilgan, chiroyli sagadiskasi bor, avtomat korobka. Nilodon ko'prigi bor. Motor hadoi behazolat, Xo'p, Brubesh motori, gidravlik, ABS, zavodskoy akkumulyator, konditsioner, 3-chi paketli yaxshi doktor qo'yilgan. Xo'p, 2017 84 ming yurgan, kraskasi toza. Puli nechta puli buni, aka? 9,5 ming kami bor. Kelishamiz dolas. DVA bartir bo'ladi. Bank bo'ladi. Fortunaga kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Telefon nomeringiz? 90530 7112. Bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Aziz do'stlar, ko'ringlar, Farg'ona mashina bozoridan jentra qidirganlarga 2020 yil 23 ming yurgan kraskasi toza. 3-chi paysa diskka to'rtta yumshoq yangi baloni bilan. Generalni bo'ladi nomeringiz? Generalni bo'ladi. Bitta oldini o'tib ko'ring. Oldini o'tib ko'ring. Nomerni ko'ring, nomerni. Xo'p, ashki holati yaxshi. Odamlardan o'tiribdi. Xo'p, qimmat chixol taqilgan, qimmat ko'prik tashalgan. Bar zavodskoy. Holati yaxshi. Ashni qilib bo'lsa ko'rinmasangiz. Xo'p. Shum ko'rmagan. Aytgandi, qimmat chixol taqilgan, yangi tablodan, avi sistema o'sha 20-lardagidan ayrabak. Yapot, bagaj, qimmat ko'prik tashalgan. Birkasi ham mana 2020. 2021 ekan. Xo'p. 100 dollarlik optrafarasi bor. Optrafara 3-chi paysa diskga qo'yilgan ekan. Zapaskalari yangi turibdi, balon gulishdan ham kira sumkada. Xo'p, orqa shukasi yaxshi, panelni tinib turibdi. Salon holati mana joyida. Tinmi holat turibdi.
Xullas bonusga chiroyli nomeri bor. Bonusga chiroyli nomeri bor deb. 1.5 motorli gidravlik ABS Atlant akkumulyator konditsioner. Holati yaxshi. Xo'p, pulini shu uni endi. 11800 dan shu beramiz. 11800 kam bor. Kelishamiz do'stlar. Kelishamiz. 36 ming yurgan 20. 20 ming yurgan. 23 ming yurgan, uzr. Telefon, pulini aytdingiz. Devoy barter bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Kafta bank olsangan bo'laradi. Bo'ladi. Chiqaradi. 8 ming pul boradan aloqa chiqib kelaversinmi? Ha, kelishaveradi. Kelishaveradi. Telefon nomeringiz 90530 730 7112. Bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Siz do'stlar, jandarani polniy navorot bo'lganiga rasxod qilinmaydigan qiziqqanlarga ko'ringlarchi, Mercedes salon. Polniy difletorlaringizga qo'yilgan ekan. Oldi faralar o'zlari ko'rib turibsizlar. Gapirish hojati yo'q. Chiroyli sagasiga qo'yilgan, tut tuyumshan yangi balonlar. 2020 yurgani qancha? Yurgani 48 ming. Ha, 48 ming. O'sha tablo qo'yishdi. Terilgan o'sha. Ha, terilgan. Hozir shuni ko'rsatamiz. 80 ming holat turibdi. 80 ming holat turibdi, tushunarli. 48 ming yurgan. Xo'p. Shunga o'magan. Abshik holati yaxshi, bo'lmay akfa prin. Bo'yrlari qo'zi, o'zgartirilgan uje. Xo'p, bak upravleniyasi. Полный салон Мерс, AMG руль, пионеровый система 300 долларлик, дефлектор, полный аквапринт, ханда, а торпедамыз, полный терилген, дефлектор, аквапринт, бюрлер кожа, задний вид камеры, хоп, механика сданеген. Бірінші пайцы механики егенді, капу, багаж. Левлум кумбаддан ташалген, ковриген, дақсыдан. Хулас машинаны полностью наворотаген, қызыққанларген. Xo'p, 100 dollarlik optra farasi oldini ko'rdik. Xo'p, zadniy vid kamerash, Gentra, Chevrolet brand. 100 ta temir metani. Zapaskasi yangi ekan. Balon kulish damkrati. Injektor. Metan. Tayyorga ruxsati ham bor. Tayyor. Xo'p, bu tomondan orqa shpasi yaxshi turib tiniq holda. Bo'rlari qo'zi, Akfa print. Podyomlarga Akfa print qildirib qo'yilibdi. Mana salon holati. Yomon agan mashina. Mashina injiq agan. Xo'p. Xo'p. 1.5 motori, gidravlik ABS. Injektor italyanskiy reduktori, 550 dollarlik konditsioner, Atlant akkumulyator zavodski o'ziniki. Xo'p, 2020, 48 ming yurgan, kraskasi toza, birinchi paysi puli nechta? Yo'q, 12 ming tushib beramiz. 12 ming kami bor. Mashina shu turishga yetadi. Turishga ketadi. Mijikar, turul, hamma yo'q. Hamma yo'q berasan. Devoy barter bo'ladimi? Bo'laramiz. Qilaveramiz aka. Bank xosachi yetmay qolsa, Partonadan. Partonadan bo'lsa bo'laveradi. Partonadan xabar bersa bo'laveradi. Telefon nomeringiz 99lik 302 79 55. 302 79 55. Bozoringiz bersin, katta rahmat aka.